Hop, keyingi savol 10-15-1. Oldingi savolga o'xshab ketadi, faqat moddalar ozgina o'zgaryapti. Etilen kelgan C2H4 va etin kelgan C2H2. Ularning miqdorini 6.72 litr deb beryapti. 22 to'rga bo'lib olsak, bu 0.3 ga mos keladi. Bu 0.3 mol. Hop, buradan ısıklığı çıkan, yandırılgen de. Ben raksan toluk yazıp oturmayayım ben. Bitti. Sekiş de oradan 10 tur 13 çıkarttı. Bundan 13.01 çıkarttı. Her kilesi kilojoule'de. Umumisini bitti. Mesela şartı da etken ki. Torus 12 7 bo'lgandi. Va shu ma'lumotlar asosida biz tenglamaga qo'yamiz ikki nomalni tenglamaga. Buni x dedik, buni y dedik. Bu 14-13 x bo'ladi, ammo amrimiz 13.01 y bo'ladi. X plus y barobar 0.3 mol bo'lish kerak ekan. 1413 x plus 1301 y barobar 412.7 bo'lish kerak ekan. Xo'p, bitta ixtiyoriy qaysi birini qisqartirishimizdan deyarli ahamiyati yo'q. Qaysi birini tanlasak ham baribir uni ham uni ham javob chiqadi. Kelinglar, biz mana buni tanlaymiz 14 13 ni. O'shanda tepadagi sonlarimiz 1413x plus 1413y barobar 0.3 ga ko'paytiriladigan bo'lsa, bu qiymatimiz 423.9 chiqar ekan. Pastki taraf shunday yoziladi. Plus 1301y barobar 412.7. Hop, x larimiz qisqardi. Katta sondan kichik sonimiz ayrilsa, bu 112x bo'ldi barobar. Bundan buni ayiradigan bo'lsak, bu 11.2 chiqar ekan. 11.2 ni 112 ga bo'lsa, x ni qiymati to'g'riroq y-likni qiymati y-likni qiymati 0.1 ekan. Mana hammamiz 0.1, ammo menga 0.2 bo'ladi. Demak, nisbat 0.2 ga 0.1. Bu kakras 2 ga 1 nisbatga mos keladi. Endi ketligini so'rashga bog'liq, 1 ga yoki 1 ga 2 yoki 2 ga birligini savolda qaysi birini birinchi so'rasa, o'shani qarab aytiladi.